Ayollar fiqhi. Bugun ayollar fiqhi ruknida biz 5-chi gunohi kabira, ya'ni makr va aldov xususida so'z olib boramiz. Zero, ko'pchilik insonlarga, xususan aksariyat ayollarga xos bo'lgan bu illatlar aslida bizga qanchalik zarar ekanligini bilish va buni qalbimiz bilan anglash bizga ikki dunyoda bir qancha yengilliklar yaratsa ham ajab emas. Qur'on Karimning Fotir surasi 43-chi oyatida Alloh taolo marhamat qiladiki, yomon makr hiyla esa faqat o'z egalarini urab halok qilur. Ya'ni yomon makr hiylaning kasofati makr qilgan, uyushtirgan kimsalarning o'ziga uradi. Alloh taolo munofiqlar haqida shunday deydi. Albatta munofiqlar Allohni aldamoqchi bo'ladilar, holbuki Alloh ularni aldab qo'yguvchidir. Nisa surasi 142. oyat. Vohidiy aytganlarki, ular aldamoqchi bo'lganlari uchun o'zlariga yarasha muomala qilinadi. Ya'ni xuddi mu'minlarga berilgan singari ularga ham nur beriladi. Yo'lga tushganlarida esa nurlari qochib qoladi-da, zulmatda qolib ketadilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam do'zax ahli 5 toifadir dedilar-da, ulardan biriga tong otsa ham kech kirsa ham seni ahli oilang va mol-u dunyoing borasida aldamoqchi bo'ladigan kimsa deb ta'rif berdilar. Muslim rivoyati. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, mu'min sodda ulug' bo'ladi. Fojir esa makkor, xor bo'ladi. Termiziy va Abu Dovud rivoyat qilishgan. Ya'ni mu'min odam ochiq ko'ngil, sodda bo'ladi. Birovga makr qilmaydi, balki o'zi ishonuvchan, ochiq ko'ngil bo'lgani sababli aldanib qolishi mumkin. Fojir esa odamlar orasida fasod qo'zg'ab yuradigan aldoqchi bo'ladi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aldoqchi, minnatchi va baxil jannatga kirmaydi deganlar. Termiziy rivoyat qilgan. Oramizda o'zini boy yoki aksincha kambag'al ko'rsatishga urinuvchilar ham aldoqchilardir. Kimlardandir qarzga tilla buyumlarni olib, to'ylarga taqib borayotgan, kimningdir qimmatbaho ko'ylaklarini olib, kiyib, "Bular meniki" deyayotgan ayollarimiz oz deysizmi? Ular aldoqchi emaslarmi? Siz u biz ko'rgan dugonalarimiz, qarindosh yoki qo'shnilarimiz ichida ikki yaqin kishini makr xiyla orqali urushtirib qo'yayotganlar yo'qmi? Makr qilib boylik orttirishni istagan ayollar yo'qmi? Ular o'zlarining bu gunohlari evaziga qiyomatda albatta javob berilishini bilganlarida edi, albatta bu yomon ishlarni tark qilgan bo'lardilar. Chunki Allohning makri va sinovidan xotirjam bo'lmoqlik mumkin emasdir. Hozir so'z yuritiladigan mavzu, ya'ni 6-chi gunohi kabira ham shunday nomlanadi. Allohning makri sinovidan xotirjam bo'lish. Alloh taolo aytadi. Qachonki o'zlariga berilgan narsalar bilan shod turganlarida, bas ularni to'satdan azob bilan ushladik. An'om surasi 44. oyat. Ya'ni ularga o'ylanmagan taraflardan azobimiz yetdi. Hasan radhiyallohu anhu shunday dedilar. Alloh kimning rizqini keng qilib qo'ygan bo'lsa-yu, u Alloh menga makr qilyapti deb bilmas ekan, u aqlsizdir. Kimga rizqini qatra-qatra qilib, tor qilib qo'ygan bo'lsa-yu, Alloh menga qarab turibdi deb bilmas ekan, u ham aqlsizdir. So'ng quyidagi oyatni o'qidilar. Qachonki o'zlariga berilgan narsalar bilan shod turganlarida, ularni to'satdan ushladik. Bas butunlay noumid, ya'ni mublis, falokatga uchragan paytda najot topishdan umidini uzgan kimsa bo'ldilar. Ka'baning Rabbisiga qasamki, qavmiga makr qildi, so'ng ushlandilar, azobga giriftor bo'ldilar. Ibn Abbos radhiyallohu anhu shunday dedilar. Ular barcha yaxshilikdan umidlarini uzdilar. Anfol surasining 24. oyatida Alloh taolo marhamat qiladi. Bilinglarki, shubhasiz Alloh har bir kishi bilan uning qalbi o'rtasini egallab turur va shubhasiz sizlar uning huzuriga to'planursizlar. Mujohid aytganlarki, buning ma'nosi Alloh banda bilan uning ahli orasini egallab to'sib turadi. Hattoki banda barmoqlari nima qilayotganini ham bilmay qoladi.
Tabari shunday dedilar. Bu oyat Alloh taoloning bandalar qalbiga ularning o'zlaridan ko'ra malikroq ekanligini, u agar xohlasa banda bilan uning qalbi orasini egallab to'sib olishini va inson Allohning xohishi bilangina biror narsani idrok etishini xabar qiladi. Sahih hadisda kelganki, albatta sizlardan bir kishi jannat ahli amallarini qiladi. Hattoki u bilan jannat orasida bir ziro masofa qoladi. Shunda unga kitob, ya'ni taqdir yetib keladi-da, do'zax ahli amalini qiladi va do'zaxga kiradi. Muttafaqun alayh. Jannat ahli amalini qiladi degani insonlarga shunday ko'rinadi. Aslida esa u amalning yashirin bir illati bo'ladi. Agar u rostdan ham solih, maqbul amal bo'lganda edi, Alloh uni yaxshi ko'rgan va rozi bo'lgan. Uning amalini botil qilmagan bo'lardi. Shuning uchun oxiri nima bilan tugashini bilmasdan turib, amalning zohiri bilan g'ururlanmaslik kerak, chunki amallar xotimasi bilan e'tiborlidir. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ko'pincha yo'q, qalblarni o'zgartiruvchi zotga qasamki deb ont ichardilar. Buxoriy rivoyat qilgan. Sahl ibn Sa'd Saiddan radhiyallohu anhu rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Bir kishi do'zax ahli amalini qiladi, holbuki u jannat ahlidandir. Yana bir kishi jannat ahli amalini qiladi, holbuki u do'zax ahlidandir. Dar haqiqat amallar xotimasi bilan e'tiborlidir." Buxoriy rivoyati. Alloh taolo har birimizni yolg'iz o'zining roziligi uchun yaxshi amallar qiladigan bandalardan qilsin. Bajarayotgan ibodatlarimizdagi noqisliklarni o'zi bartaraf etgan bo'lsin.